COVID-19-ga qarshi vaksina kimlarga mumkin emas? Bugungi videoroligimiz mana shu haqda. Assalomu alaykum. Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi podcast tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Vaksina olish kunidan 72 soat oralig'ida tana harorati ko'tarilganlarga vaksina olishga ruxsat etilmaydi. Shuningdek, immun tanqisligi bilan kasallangan, taloq organida muammolari borlar, buyrak jarohatlarini boshdan o'tkazganlar, so'nggi 6 oy ichida jarohatlanganlar ham vaksina olishga mumkin emas. Har bir shifokor vaksinatsiya kelgan fuqaroni to'liq tekshiruvdan o'tkazishi lozim albatta. Jumladan qon bosimi, tana harorati, pul saturatsiyasi haqida ma'lumotga ega bo'lishi lozim. Qolaversa, homiladorlik ehtimoli mavjud bo'lgan 18 yoshdan 45 yoshdagi ayollarga vaksinatsiya oldida homiladorligi test orqali aniqlash ham tavsiya etiladi. Bundan tashqari, vaksinatsiyadan oldin shifokor qabulida muddatayotgan dorilaringiz haqida ham aytishni unutmang. Vaksina olish kunidan 72 soat oralig'ida tana harorati ko'tarilganda insonlarga vaksina olishga ruxsat etilmaydi. Hozirda ommaviy vaksinatsiya 65 yoshdan yuqori aholi o'rtasida amalga oshirilmoqda. Katta yoshdagi insonlarga istaysizmi yoki yo'qmi, yondosh kasalliklarni kechish kuzatiladi. Biroq, vaksina olishga kelgan fuqaroning o'sha kuni qon bosimi me'yorda bo'lishi kerak. Xuddi shunday qandli diabet bilan qiynalayotgan insonlarga ham vaksina olinishda kunda qand miqdori normal holatga bo'lishi talab etiladi. Trombositaniya, ya'ni qon bosimi ibishiga aloqador kasallik mavjud bo'lgan yoki endokalyatsiya qabul qilayotgan bemorlar qolaversa, A vitamin yoki immun tanqisligi bilan kasallangan, taloq organida muammolari borlar, buyuk jarrohlikni boshdan o'tkazganlar, so'nggi 6 oy ichida jarohatlarni ko'p vaksina olishi mumkin emasdi. Ma'lum qilinishicha, immunoterapiyalar, glukokortikoidlar, immunoterapiyalar dozasini qabul qilayotganlar doza bir haftadan ko'p davrda kuniga 20 mg'dan prednizon miqdorida antinatlar, timozin, interferon qabul qilayotganlar ham vaksina olishga taqiqlanadi. Mahalliy dori qabul qilayotganlar mazlar, ko'z tomchilari, bron sprey va ingalyator bundan mustasnodir. Shuningdek, allergik ta'sirga moyil insonlar ham bordir. COVID-19ga qarshi vaksinaning komponentlariga yuqori sezuvchanligi bo'lgan shaxslarga vaksinadan foydalanish tavsiya etilmaydi. O'tkir yuqumli va yuqumsiz kasalliklar bilan kasallanganlarni ham vaksina qabul qilayotganlari sifatiga kiritish mumkin. Emlashdan so'ng sauna, hammom qabul qilish va inyeksiya sohasiga muolajalar o'tkazish taqiqlanadi. Vaksina olgan fuqaro emlashdan so'ng dastlabki 30 daqiqa davomida shifokor kuzatuvida bo'ladi. Keyin 3 kun davomida shifokor va patronaj hamshira tomonidan kuzatuv ostiga olinadi. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda sog' omon ko'rishguncha, sog' bo'linglar.